Xabaringiz bor, shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani hokimligi yonida bir qiz kaltaklangani aks etgan video keng tarqaldi hamda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Muxbirimiz Zulfizar Kamolova Chiroqchiga borib, qiz kim tomonidan va nima uchun kaltaklanganini o'rganishga harakat qildi. Ushbu voqeada tasvirlangan voqea o'sha yosh yigitning ayol kishiga tazyiq o'tkazishi, qo'pol munosabatda bo'lishi, kaltaklashi bir qarashda har qanday kishida nafrat tuyg'usini uyg'otishi tabiiy. Aslida ushbu holatga nima sabab bo'ldi? Bunga aniqlik kiritish maqsadida hozirda Chiroqchi tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida vaqtinchalik hibsda ushlab turilgan Mushtumzur bilan suhbatlashdik. O'zi urush niyatim yo'q edi, bitta gapidan keyin urib ketdim. O'sha videoda ham bor. Ungacha faqat qo'l men bu yoqimdan ushlab turgan, men qo'lini tortmoqchi bo'lganman, yirtilib ketgan. Keyin boshiga bir urganman. Nima yirtding deb? Yirtdingim demaganman, shu boshiga urganman. Kim u ayrilib ketganda, u narga men taniyman degan qiz gapirganman-ku, qandaysan deb o'tganman. U bir qaragan qiz orqamdan tosh otayotgandi. Tosh otayotgan toshni himoya qilaman deganimcha yana yopishdan qo'polsiz bilan nima baqirib nima qilyapti? So'kyapti. Jahlga erk berish, uni jilovlay olmaslik mana shunday salbiy oqibatlarga olib kelishini anglasak-da, kechirilmas holatlarga yo'l qo'yaveramiz. Albatta, so'nggi pushaymon o'zingga dushman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borish kirishilgan. Jinoyatchining tergov davomida Xolmurod O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandini jinoyatni sodir etganligi gumon qilinuvchi tariqasi jalb qilinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 220-moddasi tartibida ushlangan. Mazkur ko'ngilsiz voqeada ko'proq jabr ko'rgan asli Shahrisabz tumanilik qizni tuman tibbiyot birlashmasidan topdik. Undan oldin ko'tardi, keyin men yaqasidan ushladim, uni bo'ynimga olaman. Endi meni, men misol ko'chaga yuratgan bo'lsam, hech kim menga anomasda, meni o'shanda deb aytishga haqqi yo'q. Noto'g'ri deysizmi? Kim o'g'ri bo'laman? Hamma ham odam. Lekin men o'sha kun yo bir ko'chaga chiqib, yo bir bironta bilan kelib uchrashgani kelganman, mana shu balam tashlagani keluvdim. Sutdan ajrataman deb. Men bitta ayolni, misol, o'g'il bola erkak bo'lganimga ham urdib tomosha qilib videoga ostiga yarashaychi. Bu turishga bunday qilib yurgan. Hozir men bu turishga mayli, men o'zimni o'zim o'ldiryapsam, kim javobini beraman? Bitib televideniyalarga, telefonlarga chiqib ketganman. Bemosh biz bo'limimizga 2-may kuni Chiroqchi tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli jarrohlik bo'limiga yotqirildi. Shikoyatlari: o'ng quloq atrofidagi og'riq, o'ng quloqni yaxshi eshitmasligi, bosh og'rig'i bilan shikoyat qildi. Bemor bo'limga yotqizilib, tekshiruvlar o'tkazilyapti. Kerakli muolajalarni tekshiruvlardan o'tgandan keyin bemorni keyin yana nazorat, vrachlar nazorati ostida turibdi. Ota bobolarimiz azaldan ayol kishiga hurmat, e'tibor bilan qarashgan, avaylashgan, e'zozlashgan. Nima bo'lganda ham hodisada bir ojizaga nisbatan vahshiylarcha munosabatda bo'lish, tag'in atrofda bir guruh yigitlarning tomoshabin bo'lib, tasvirga olib o'tirishdan or qilmasligini hech bir narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Zulfizar Kamolova va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.